مهر سر کناله ملال آلمه ایسیز من اوزم دن ادب اوزم بلا برسم بولگنلرم اشقنی خوزور دن جمگنه گدب گونم گی فریاد دیک دولگنلرم ملال آلمه ایسیز من خدا دن مدام سیز نیم دین چنگزنی تلنه برسم ازالی درد بولب ایتسم و دوام unga boshdan oyoq belanaversam malol olmaysizmi sukutda sokin isyon qilaversam tuyg'ularimga sizni oniga ham hamroh qilmasam siz deb boshga kelgan qayg'ularimga malol olmaysizmi kelmaysizmi bas izhor etilmagan ishqim e'tibrat men sizga to'g'risi qilaman havas men sizga to'g'risi hamdardman hamdard malol olmaysizmi endi qachondir baxt bo'lib baxtlarga to'lmaganimga siznimi yo meni siylamay taqdir azizim sizga yor bo'lmaganimga malol olmaysizmi mehr sar kanali